Assalomu alaykum, hurmatli pazandalar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga Turkiyada mashhur bo'lgan patlijon musaqqa, ya'ni qiymali baqalajon tayyorlashni o'rgataman. Bu ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun kerakli masalliqlar: baqalajon 2 dona, 1 dona piyoz, 2 dona sabzi, 2 dona kartoshka, 2 dona pomidor, pomidorni suvi va 200-250 gram qiyma kerak bo'ladi. Baqalajonlar to'g'ri bo'ldi, kub-kub shaklida, kubik qilib, mana endi yog' ozgina sepib, duxovkaga pishirishga qo'yamiz. Tovada qovurib olsangiz ham bo'ladi. Biz fırında, ya'ni duxovkada pishiramiz. Yana boshqa bir idishga yog'lab olib, unga kartoshka va qovurilgan sabzilarimizni ham solamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, qovursangiz ham bo'ladi. Biz vaqtni tejash maqsadida hamda kaloriyasi juda ham kaloriyali bo'lib ketmasligi uchun duxovkaga qo'yib pishiramiz. Mana shunaqa qilib qo'yib chiqdim. Og'zini yopib yarim soat 25-30 daqiqa pishiramiz. Bir tomchi yog' tomizib olib, piyozimizni qovuramiz alohida tovaga. Mana qovurish boshladi. Ozgina qovurib olaman, yengilgina qilib. Bu mana gul qilgan sabzilarimni chetidan qolganlari. Hayron bo'lmanglar, sizlar faqat suv qo'ysanglar ham bo'ladi. Pomidor suvi qo'shdim. Qaynataman endi qopog'ini yopib. Mana biroz mana shunaqa qilib qaynagandan keyin qiymani solaman. Qiymani solib aralashtirib bog'lab qo'yamiz 10 minut. 10 minut qaynab chiqqach, tuz, kerakli ziravorlar solasizlar. Men hech qanaqa priprava, ziravor solmadim. Yaxshilab aralashtirib suv tortilguncha pishirib olamiz. Suv yaxshi tortib chiqqach, go'shtlarimiz, piyozlarimiz yaxshi pishgach, pomidorni solib aralashtiramiz va yana ozroq dimlaymiz. Yaxshilab mana shunaqa qilib dimlab pishirib qo'yamiz. Mana pajarkamiz pishdi. Endi buni tagini o'chiramiz, duxovkadagi masalliq bilan aralashtiramiz. Duxovkadan chiqqan hamma masalliqlarimizni birlashtirdik. Ana endi sousimizni ham ustiga to'kib chiqamiz. Mana yaxshilab aralashtirib oldik. Ana endi qolgan sousimizni ham ustiga to'kib duxovkaga pishirishga qo'yamiz. Ya'ni yarim soat duxovkada pishadi. Mana shunaqa tarzda. Mana musaqqamiz, ya'ni baqlajon, qiymali baqlajon ovqatimiz tayyor bo'ldi. Qiymali baqlajonimiz tayyor bo'ldi. Duxovkadan olib tarelkaga qo'ydik. Patlajonni musaqqa deydi bular. Mana mana shunaqa duxovkada pishib chiqdi. Endi dasturxonga tortib ketamiz. Barchangizga yoqimli ishtaha.